Alijonov ham to'liq shu hujum chilarni deyarli bir xil chiziqda yurganligini ko'ryapmiz. Cheran tomon uzatma sal kuchlilik qildi va Cheran pressing evaziga to'pni olib qo'ymoqda, yaxshi imkoniyat. Cheran passini va gol! Gol! Haddan tashqari xotirjamlikka berildi. To'pni oddiy olib qo'yish mumkindek tuyuldi, lekin Cheran ta'kidni davom ettirdi. Vaqtida pas berdi, Panashak esa hujum markazida tayyor turgandi. Demak, g'olib G'aybullayev, anchagina tajribali himoyachi bu yerda pant beryapti. Aha. Chindan ham kim g'olib G'aybullayevdan bunday xato kutmagan edim. G'olib G'aybullayev hozirgi vaziyatda mag'lub bo'ldi. Ochiqchasiga bu yerda hattoki quchoqlab ushlab qola olmaganligini ko'ryapmiz. Nurullayev oldinga Bozorovga to'pni yetkazdi. Oybek esa ichkariga kirib borish uchun to'xtagandi, lekin himoyachilar soni ko'p edi. Zo'r pas berdi. Yana qabul qildi. Bozorov imkoniyat zarba. Gol! Bozorov! Bunga ham umuman noqulay tomonga zarba bera oldi. Mana qarang. Yelkimendi kurashda ham hatto yutgan ekan. Qarang, ikkita o'yinchi o'rtasidan tepyapti-da. Mana o'rt, yonidan o'tkazib tepdi. Lekin yonida endi yulduzlar turdi, qarang. Lekin paxtakor himoyasini maqtay olmaymiz bu vaziyatda. Azimiddinov ham oyoq qo'yadi. Mana pas jarima maydonichiga, ammo to'p paxtakor futbolchilariga kelib tushmoqda. Nurullayev uzatmasidan keyin yana to'p Nasaf futbolchilaridan. Mana endi Nurullayevning o'ziga uzatma. Nurullayev pas. Gol! Bo'lib chiqdi va takroran ko'ramiz, mana Nurullayev zo'r ochildi. Va mana qarang, pas. Oh! Bilasizmi? Kichik rikoshet bo'ldi. Sayfiyevni oyog'iga to'p tegib zo'r kelib tushdi Markoga va bu yerda Stanoyevich o'zini endi u biladi, qarang, qarovga tegdi-da, himoyachini oyog'i orasida o'tib ketyapti. A shunga bu yerda darvozabon hech qanday deyarli reaksiya ko'rsata olmadi. Shunday zarbani tashlandi Sanjar, qarang, kech ko'rdi. Zarbani kech ko'rdi, tashlandi.